Bir akamizda mana bunda trikolar bor ekan. Trikolardan eng zo'ridan Singapur material, o'ta haligi material eng yumshoq, yengil, nima deydi, eng yozgisi ekan. Buni maneken kiygizilgan yo'q ekanda. Buni rasvetkasi jigar rang qorasi bor ekan. Bu xibi xibi ekan, xibi xibi shurtik ekan, velikan shurtik ekan, xibini ham xibi shurtik. Keyin mana bunda yumshoq material trikolar bor ekan. Bu mana manekenga kiygizilgani. Narxi nechi pul ekan? 26 ming aka. Bu 26 ming so'm ekan. Nima materiali? Lacoste aka. Material Lacoste, yumshoq material ekan. Bu shortik qancha? Bular 15 tana aka. Shortiklar 15 ming razmeri. Bu men Qo'yavering, vaqt tugab qoladi hali. Short video olayotgan. Bu qancha? Bu 20 ming aka. Bu 20 ming so'm ekan. Buni qanchadan? Bu ham 26 ming. Bu 26 ming so'm. Abishnilar 20 ming. Buni velikani bor ekan, 26 ming so'm ekan. Oddiysi 24 ming so'm ekan.